Bu rusi qani bu yerda? Rusi yo'q. Bu yerda nuqtagacha bo'lgan raqam краска emas. Tushuntira oldimmi? Nuqtadan keyingi bo'lgan raqamlar sizni краска deb ichidagi narsani hisoblaydi. Ana shunda to'rimiz 21 kunda tushib, 300 dollardan o'zi ma'lumotga keltiramiz. Shuning uchun тонировка qilish kerak. Yoki стойкий urib beraman sizda. Xonasida. Uni qanaqa qilib tushirishi esa mana sizga aytib turibdi o'zi. Mana bizada yumshoq sochlarda, yumshoq qatorlarimizda, oltinchi qatorimizda 100 foizli to'r оранжевый bo'lib turibdi o'zi. Oltinchi qatorimizda qizil to'r. Opa, yangi перчатка olavering. 12 O'zlari ishlatgan перчатка ni ishlatyapman. 12-qator odamni boshida седина, koloristikada blondin, ichiga kirdingiz. Uchinchi qatorda sizda umuman pigment qolmadi, прям oppoq, hech nima kuchi yo'q. Shuning uchun bilasizlarmi, быть блондинкой дорого degan, rang chiqib ketaveradi, blondinka chiqib ketaveradi, chunki uni краска ishlaydigan diski yo'q. Siz qoldirmadingiz, uni o'ldirib qo'ydingiz qo'pol qilib aytganda. Перламутровый 1280 pastda. 12-qatorli краска larimiz 12 foizli окислитель dan ishlaydi. Ishlatganmisizlar? Blond qilganmisizlar biron sochini? Oppoq, mana blondinka. Lekin shunaqa klientingiz kelib qolsa, nima qilasiz? Blond texnika, total blond soch. Modelimiz o'tirsin. Oppoq yopib yozgan, без hech qanaqa. Eski penyuarimiz yo'q ekan. Hozir bu soch o'qiylik. Siz qildingizmi? Shovqin qilmanglar, ozmaydi. 8.71 nima rang? 8.71 nima rang? Jigarrang? Светлый русый ga светлый русый. Ikkita idishga tayinlaylik, qizlarjonlar. Yana bitta tayinlaylik idishga. Xuddi shuncha состав tayinlang. Pastdan qiling. Pastdan. Укладка ga yiqqanda yig'amiz. Mana ikki yashil-ku. Ikki yashil. Bir pepel. Master klassimizda qiziq o'tyapti. Qoradan chiqish. Bugun ikkinchi kun Andijon shahrida. Mana bizning aktiv qizlarimizdan biri Sanamjon. Qalay o'tyapti? Yoqyaptimi? Hadi? Qalay? Qayerdan kelyapsan, jonim? Ana. Bugun nechinchi kun kelishing Andijonga? Ana. Master klass super. Bu yoqda tayyorlash jarayoni. Hozir 24ga 16 bo'lib qoldi. Juno brendidan qoradan chiqish кислотный состав. 22ga 22 bo'ldi. 24ga 20 bo'ldi. 24 edi, 44 bo'ldi. 24ga 20 qo'shdik hozir. Давай 2 gram. 4 qo'shamiz. 4 gram. Qo'shamiz. Bu yoqda birinchi modelimiz. Qiziliga Agar sizga.